assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar bizning kanalimizga obuna bo'lishni unutmang agarda videolarimiz yoqqan bo'lsa layk tugmasini bosing assalomu alaykum qadrli o'quvchilar mana bugun 7-darsning ikkinchi qismiga yetib keldik yangi so'zlarimiz 7-darsning birinchi qismida aytib o'tganligimiz uchun bugun to'g'ridan to'g'ri grammatika yoki iboralarga o'tib ketishga qaror qildik demak birinchi grammatik qoidamiz fe'lning o'zagiga nin gosil chovahada yoki nin gosil shirohada fe'lini qo'shamiz demak oldingi darsimizda aytib o'tdik nin ningot degani biron narsa qilish degani oldin shuni bilib olaylik ningot degani masalan ko'ngbu hada fe'liga dani olib tashlaymiz fe'lning o'zagi ko'ngbu ha qoladi ko'ngbu haningot demak o'qish kada fe'limiz bor bormoq deganda kani o'zi qoladi kaninggot borish va hokazo chaningot va hokazo demak biror narsa qilish degani fe'lning o'zagini qo'yamiz va ningotni qo'ysak biror narsa qilish degani demak ilni qo'shsak biror narsa qilishni chuvahada yaxshi ko'rmoq yoki biron narsa qilishni shirohada yomon ko'rmoq degani demak biror narsa qilishni yaxshi ko'raman yoki biror narsa qilishni yomon ko'raman degan holatda ishlatilar ekan demak quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz chonmen mokda yemoq edi yeyishni m bo'lsa yeyish bo'ladi yeyishni yaxshi ko'raman yoki ovqatlanishni yaxshi ko'raman kino ko'rishni yaxshi ko'rasizmi d ha kino ko'rishni yaxshi ko'raman demak to'g'ridan to'g'ri doğru, yuz foiz o'zbek tiliga to'g'ridan doğru, to'g'ri mos kelyapti ya'ni tarjima qilishga ham qulay bo'lyapti hech qanday muammo yo'q bu, bu ko'proq muammo bo'ladi g'arb tillariga ingliz rus va hokazo tillarga judayam muammo bo'ladi ushbu holatni tushunib olih lekin o'zbek tiliga to'g'ri tushunib olsanglar bu hech qachon sizlardan chiqmaydi undon undong sport degani kuyo hada demak tomosha qilish demak sportni tomosha qilishni juda yaxshi ko'raman tushunarli 100% o'zbek tiliga to'g'ridan to'g'ri doğru tushyapti

yoki yaxshi ko'raman yomon ko'raman degan ma'nosi ham bor ushbu holatda demak ko'rib o'tamiz demak oldingi qoidamizga to'qson foiz o'xshaydi yuz foiz emas demak cho'tta bilan chuvahada edi bitta shilta ta shirohada edi deyarli ma'no jihatdan to'qson foiz bir xil keladi demak quyidagi gapni ko'rib o'tamiz shigo esa saningoshicha demak salda fe'li bor edi n p s harflaridan oldida l tushib qolardi saningot demak, yaşamaq, san demak yashash degani salda yashamoq saningot yashash man degani demak qishloqda yashash yaxshi yoki qishloqda yashashni yaxshi ko'raman degan ma'nosi ham bor ushbu gapimizda demak tushunarliademak eshitmoqdi degani demak eshitish degani men musiqani eshitishni yaxshi ko'raman yoki menga musiqani eshitish yaxshi bunaqa tarjima qilsa ham bo'ladi bunaqa tarjima qilsa ham bo'ladi demak to'g'ri tushunarli demak tada degani minmoq chiqmoq transport vositasiga demak tada degani degani minish moshinaga yoki transportga chiqish degani demak moshinani minishdan ko'ra katta degani piyoda yurish degani piyoda yurmoq demak konningot bo'lsa piyoda yurish bo'ladi yaxshi moshinani minishdan ko'ra piyoda yurish yaxshi demak tushunarli a yuz foiz bu hech qanday muammosiz o'zbek tiliga mos kelyapti faqatgina to'g'ri xulosa chiqarib olsak bo'ldi bu qaysi o'zbek tiliga aynan qaysi so'zga to'g'ri kelishini anglab olsakgina bo'ldi demak keyingi grammatikamiz n demak bu o'zbek tiliga unchalik mos kelmaydi shuning uchun tushunib olamiz boshida biror joyga boraylik degani yoki bormoq degani o'zi so'zma so'z tarjima qilsak biror joydan boshlab boraylik yoki biror joydan boshlab kelaylik degan ma'noni bildiradi demak o'zbek tiliga qanaqa tushuntirsak demak boshida bir joyga boraylik degani bu xuddi shunday tushunib olinglar aziz o'quvchilar boshida bir joyga boraylik degani quyidagi gaplarda de ko'rib o'taylik o'shanda aniq ma'nosi chiqadi o'zbek tiliga shimbal demak oldin oldin deylik avval yoki oldin putoni oldin tufli magazinga borib ko'raylik xuddi shunday tarjima qilinadi yuz foiz to'g'ri bo'ladi shunda a so'z tarjima qilsak tufli magazindan boshlab borib ko'raylik undan uncha chiqmayapti tarjima shuning uchun avval yoki oldin tufli magazinga borib ko'raylik shunda to'g'ri bo'ladi uihi putok kapshida oldin bizni uyga boraylik ana yani shunda to'g'ri bo'lyapti yuz foiz oldin bizni uyga boraylik to oldin kutubxonaga boraylik degani demak puto degan so'zimiz o'zbek tiliga to'g'ridan to'g'ri tushmadi demak bu oldinga chiqib oldin biror joyga boraylik degani bormoq degani demak tushunarli bo'ldi aziz o'quvchilar shu nimamiz qoidamiz demak aziz o'quvchilar felning o'zagiga

숙제부터 하는 것이 어때요? 대마이크. 위바지단 벌스라 사이대보라 좋아요. 약시, 보라드, 대마이리 여행 가는 것이 어때요? 사야하트께벌라사이대보라 좋습니다. 약시, 보라드. 약시야 돼요. 야구를 하는 것이 어때요? beyzbolni o'ynasak qanday bo'ladi ano unin pigon demak kechirasiz bugun charchaganligim uchun o'ynashni xohlamayapman chianayo demak inkor ma'nodagi gap edi qo'shimchamiz edi demak kechirasiz bugun charchaganligim uchun o'ynashni xohlamayapman demak tushunarli aziz o'quvchilar demak keyingi grammatik qoidamizda dado kreyo yoki chodo kreyo demak do bu norasmiy uslubda ko'proq o'ziz tenga va o'zizdan kichinlar uchun chodo esa o'ta yham rasmiy yoki o'zizdan hurmat qiladigan o'zizdan yoshi katta insonlar uchun qo'llaniladi o'shalar bilan gaplashgan paytingizda qo'llashingiz kerak bo'ladi demak ma'nosi men ham o'shanaqa yoki bu ham men ham o'shanaqa yoki men ham deb tarjima qilsak ham bo'ladi qisqa qilib tarjima qilgan paytda bu ham men ham bu ham men ham degan demak quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz ani chixachorich menga metro yoqadi yoki menga metro yaxshi dado kreyo men ham yoki menga ham yoki men metroni yoqtiraman men ham dado ko o'zi so'zma so'z men ham o'shanaqa deai men metroni yaxshi ko'raman desa men ham o'shanaqa ya'ni men ham yoqtiraman degan yaxshi ko'raman degan chonning kimchiga shiroyo men kimchini yoqtirmayman yoki menga kimchi yoqmaydi chodo kreyo menga ham yoki men ham yoki men ham yoqtirayman yoki menga ham yoqmaydi degan chom shigo shipoyo ozgina dam olishni xohlayman ro men ham yoki men ham xohlayman demak tushunarli aziz o'quvchilar shuning bilan ushbu darsimizni tamomlaymiz sizlarga uyga vazifa grammatik qoidalarimiz yangi so'zlar va iboralarimizni yodda olasizlar va ushbu ibora va yangi so'zlarga ko'proq gap tuzinglar shunda esinglarda yaxshi qoladi agar kimda kim qandaydir takliflar bo'lsa yoki biz tomonimizdan qo'yilgan xatoyglar bo'lsa kommentda qoldirishlar mumkin biz albatta javob beramiz keyingi darslarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling omon bo'ling